bu masalan bir avariya qilmagan, bir odamni o'ldirmagan yoki bosib olmagan-ku, to'g'rimi? Prosta hujjat falshiviydi endi. Ha, shunaqa o'shanga 8 oy shartli berishgan. 8 oy? 8 oy shartli, ha, qamoq jazosi va axloq tuzatishlariga nima jalb qilingan. Ha, uni pravasi bor edi-ku, mashina qayda yurardi bu yerda. Uni o'zini o'zbek pravasi bormidi? Manimcha bor edi, mana ham mashinani haydovdi bir ikki marta. U yaxshi joylarda ishlagan, manimcha pravasi bo'lgan o'zini, bilmayman bu yo'qotib qo'yganmi, boshqa narsa bo'lganmi, bilmayman. Yo, yo'qotdi, boshqa prava kerak bo'lgan bo'lsa, balki o'shani to'xtatgan bo'lsa kerakdi. Endi bu yerda mana ko'p nima tekstlarda aytilyapti, yana o'sha masalaga yana qaytamiz. Bu kishini o'sha SMBda ishlagani iddao qilinadi deyiladida. Yo, SMBda to'g'ridan to'g'ri emas. Bularni haligi nima bor-ku, hozir aytaman, haligi tashkilot bor-ku, prezidentni qoshidagi sobes, o'sha sobesda ishlagan, bu bir prostoy oddiy odam, haligi nima sifatida ishlagan, haligi nima deydi, sotrudnikda, o'sha nima deydi, o'sha sotrudnik bo'lgan, haligi u paytda Rahmonqulov bo'lgan bularni boshlig'i sobesda. U sobes o'zi SMBga qarashlidi, ular sobesda ishlaganlarni hammasini o'sha zvaniya beradida SMB. Buni zvaniyasi leytenant edi, lekin u 2 yil bor yo'q ishladida, o'tdi. 2 yil ishlagandan keyin bo'shatib yuborishgan uni apparat prezidentdan, o'sha nimadan. Ha, endi o'zini gapi bo'yicha bir narsanidir yozgan, bir nimasa qilgan, o'zini gapirgan-ku, endi qanchalik bu haqiqatga to'g'ri bilmayman, lekin shunaqa o'zi gapi bo'yicha shunaqa bo'lgan, leytenant bo'lgan, endi o'zi yoqqa borib mayorman, unday munday, lekin otasi to'g'riligi KGBda ishlagan, razvedkada, buvasi to'g'ri general bo'lgan, general mayor bo'lgan, 97mi 93 yoshdami o'lgan, olamdan o'tgan. U juda nima, u o'zi ularni nimasida o'sha qoni bor, o'sha nima deydi, KGBchilik anaqasi borda. Lekin u o'tdan ketganiga ancha bo'lgan, unaqa unaqa ko'p narsani bilmaydi, unaqa narsani 100% bilsa bo'lmaydi. Endi Surat aka, taqdir taqozosi bilan bu bolani endi Ikrom Yoqubovni Londonda bo'lib qolishiga bilvosita siz sababchisizda? Yo'q, men endi to'g'ridan to'g'ri emas, menga zamonlarga kelganmizda, men uni kerevotchi qilib olib ketuvdim, hamma hujjatlarni nimasiga yordam beruvdi, mana o'shanda bir nimasiga chaqirgan, o'sha Londonda bo'lib o'tayotgan bir seminar bor edi, o'sha yerga boruvdik, men uni o'zim bilan olib ketuvdim. Prosta manga vizani 6 oyga bergan uchun unga ham 6 oyga berib qo'yuvdim, man iltimos qiluvdimda, yana boradigan bo'lsam yana kelib yurmaydi, nimaydi ko'p ekan deb, haligi qog'ozni bir 20 tacha qog'ozni yozish kerak ekan, haligi viza olish nima muammoli ekan, o'shaning uchun o'shani yozib berishgan. Yoqqa borgandan keyin aytdiki, man o'zi mana shu o'qishga yuboruvdim internet bo'yicha, bir qanaqadir o'qishga, o'sha ingliz tili bo'yicha bir narsaga, o'sha yerga man bir haftadan keyin chaqirish kerak, man gap qolsam ruxsat berasizmi dedida, man tushundim, keyin tushunib qoldim buni nimasini. A, mayli dedim, bo'lmasam qolsang qola qolgin, bo'lmasam keyin abizakni qaytib kelgin desam, o'sha aeroportga borganda o'zi manga aytdiki, man bu davlatdan ham bo'lib qoldida. A, mayli dedi, mayli o'zing bilasan dedim. Endi bilasizmi, bu o'zi oilaviy ham mana shunaqa qiynalib qoluvdida, bu oilasi ham ketib qolgan bundan, bilasizmi, mana shunaqa bir ahvolga tushib qolgan, og'ir ahvolga tushib qolgan edi. O'sha bir qayerdadir o'qib kelgandan keyin oilasi ketib qolgan bundan, ikkita bolasi bilan xotini o'sha Namanganda ekan, bu ketib qolgan. Sababi bularni o'sha xotinini qarindoshlari qanaqadir hukumat joylarida ishlar ekanda, manimcha bulardan bunaqa bu shunaqa qilgan ishlari uchun qo'rqishgan bo'lsa kerak, ajratib olishganda qisqasi. Surat aka, agar mabodo bu odamni O'zbekistonga deportatsiya qilishsa sud qarori bilan, u kishiga O'zbekistonda xavf bormi, Ikrom Yoqubovga? Bilasizmi, mani fikrimcha, mani bu shaxsiy fikrim, вообще bu qancha o'sha gapirmasin, mana BBCda, man o'shanda BBCga kirganimda bular даже pahlavon сразу aytdi, bu odam SMBni odam emasmidi dedi, bechora rangi o'chib ketdida, yo'q yo'q deb jahalati bo'lib qolgan, hammasi mana shunaqa bo'lib chiqyaptida. Endi bu yerda gap shundaki, bu hamma gapirgan gaplarigacha bu yerda hech qanaqa reaksiya bo'lmadi. Agar minimal reaksiya bo'lganda mani chaqirishgan bo'lishardi SMB, bironta bir nimasiga haligi nima deydi reaksiya bo'lgani yo'q, hech qanaqa nol deb внимание, hech qanaqa ta'siri bo'lmadi.
manimcha bu qaytib kelsa manimcha nima hech narsa bo'lmaydi unga nisbatanku, lekin xalqaro qarshi kelmagani ham yaxshi edi, kim biladi. Bizani endi hukumatda bir taraflama etish qiyin, masalan nima bo'lish bo'lmasligi, chaqirib ham qolishi mumkin va balki e'tibor ham bermasligi mumkin. O'zim bu noto'g'ri qildida, bu mandan aloqani uzib qochib yuribdida mandan. Zachem man unga hamma narsani qilib bergan bo'lsam, manda ishladi, chiqirib ozgina bo'lsa ham ko'pmi kammi chiqirib ancha foydani ko'rdi, ancha o'sha hamma deb gapirib berayotganlar asosan ani axboqatlar ham bo'ldi. O'zini unaqa SMBni nimasi bilan hech qanaqa axborotga ega emas, chunki bir davlat usulini yo SMBni o'rta sirini bilishcha juda mukammal narsa. Bu unga o'xshagan odamlar u sirga ega bo'lishi mumkin emas, absolyutno. Ammo lekin hech qanaqa reaksiya bo'lmaganiga man qaram bo'ldimda. Ba'zi Amerikada mana o'sha yerdan sizdan kelganimga man Amerikaga ketdim, qisqatda o'sha yerda bo'ldim. Ba'zi Abdurahim bilan uchrashganimda man aytdim, ey, man borganda hali manga bir narsa bo'lmasin mumkin, bu manda ishlab yurgan, почти bir yilga yaqin manda ishlab yurganda, man aytdim bu narsa bo'lmasin desam, u ham aytdiki, ya hech narsa manimcha unaqa gap bo'lib qolsa ham sizni chaqirib просто so'rab qolish mumkin, так вряд ли sizga nima anaqasi bor buni dedi. Man o'shaning uchun o'yladim, kelgandan keyin chaqirib qoladimi deb. Yo'q, chaqirmaganidan keyinchalik ham intervyular berib radioda gapirganlar ham hech qanaqa reaksiya qabul qilmadi O'zbekistonda o'sha milliy xavfsizlik xizmati mutlaqo. Bu сразу уже было понятно, это qanaqadir utka de endi nima deydi, в общем короче говоря, hech narsa o'tda unga nisbatan hech qanaqa nima yo'q. Endi man aytolmayman bunga nisbatan buyerda nima bo'lishi mumkin. Mani shaxsiy fikrim, manimcha hech narsa bo'lmaydi. Uni sirri agar fosh qilganda edi, u boshqa gap edi. Sirri, konkretni sirri. U unaqa sirlarni aytmadida, u общий odamlarni gapirib yurgan gaplarini gapirdi uni. Man eshitib yurdim o'sha hamma nimalarini. Hammasi bir xillari mani aytganim, shaxsiy fikrlarim yoki kimlardandir nimadir eshitgani to'g'risida gapirgan. Shuning uchun bo'yicha u o'sha yerda haligi nima deydi, qochqinlik nimasini yo siyosiy boshpana olish maqsadida rosa harakat qildida, lekin manimcha ja unchalik bo'lmagan bo'lsa ham balki ozgina o'sha bo'lgan bo'lishi mumkin. O'shaning uchun o'sha deportatsiya qilishini balki to'xtatgan bo'lishi mumkin, потому что bu все-таки Angliya endi mamlakat davlat, Velikabritaniya endi o'shaning uchun buni to'xtatgan bo'lishi mumkin. Вряд ли endi man unchalik ishonmayman, hali bunaqa voqeani вообще eshitmaganman Velika Britaniyadan bo'tga deportatsiya qilinganligi to'g'risida. Endi bu 8 oy u demak qamoq joyida emas, hozir ozodlikda bo'lsa kerak. Lekin manimcha ja unaqa xavfli narsa emas bo'lsa kerakmi deymanda, hammasi o'tib ketadigan narsa bo'ladi bu bo'lsa kerak deb o'ylayman. Bu huquq buzarlik, bu bilasizmi unaqa bir qatta jinoyatga kirmaydi avvalambor. Ikkinchidan endi eng yaxshi bo'ladi agar deportatsiya qilmasa, mayli u 8 oy o'tib ketadi, shu 8 oy ichida agar yana podyelka bir narsa qilmasa unga hech narsa unaqa narsa bo'lmaydi, o'tib ketadi bu kunlar. Endi bir ish topib ishlab yurgandir, qanaqadir kunini ko'rib